Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun men sizlar bilan juda muhim mavzuni gaplashaman. 2026 yil 11-iyuldan pensionerlar uchun yangi talablar, hujjatlar, tekshiruvlar va amaliy tayyorgarlik masalalari. Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensionerning farzandlariga, yaqinlariga, nogironligi bo'lgan fuqarolarga, boquvchisini yo'qotgan oilalarga va pensiya olish arafasida turgan insonlarga tegishli. Chunki pensiya masalasida bitta hujjat yetishmasa, bitta ma'lumot noto'g'ri bo'lsa yoki vaqtida murojaat qilinmasa, odam oylar davomida sarson bo'lishi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Men bugun oddiy tilda tushuntiraman. Oldin qanday edi, endi nimaga tayyor turish kerak? Kimlar xavotir olish kerak? Kimlar xotirjam bo'lishi mumkin? Qaysi hujjatlarni oldindan tekshirish zarur? Qayerga borish kerak va arizada nimalar yozilishi kerak? Kanalga hoziroq obuna bo'ling. Videoga like bosing, chunki bunday ma'lumotni vaqtida bilgan odam o'z pulini, vaqtini va asabini saqlab qoladi. Men avvalo eng asosiy narsani tushuntirib beraman. Pensiya tizimida eng katta muammo ko'pincha pensiya miqdorining o'zida emas, balki ma'lumotlarning to'g'ri yuritilmaganda bo'ladi. Odam o'tgan yil ishlagan bo'lishi mumkin, lekin mehnat daftarchasida muhr noaniq bo'lsa, ishga kirgan yoki ishdan chiqqan sana noto'g'ri yozilgan bo'lsa, arifda ma'lumot topilmasa yoki ish haqi haqidagi ma'lumotlar bazaga kiritilmagan bo'lsa, pensiya tayinlashda muammo chiqadi. Oldin ko'p ishlar qog'oz hujjatlar orqali hal qilinar edi. Pensioner yoki pensiyaga chiqayotgan fuqaro mehnat daftarchasini, ish joyidan ma'lumotnomani, arxivdan tasdiq xatini, pasport nusxasini, bank kartasi ma'lumotini olib borardi. Mutaxassis hujjatlarni ko'rib chiqardi, yetishmagan joyi bo'lsa yana qaytarardi. Bu jarayonda ayrim odamlar bir idoradan ikkinchisiga qatnardi. Kimdir qishloqdan tumanga kelardi, kimdir arxiv uchun boshqa viloyatga murojaat qilardi. Kimdir eski korxonasi yopilib ketgani uchun ma'lumot topolmay qiynalardi. Endi esa talablar bosqich-bosqich raqamli ma'lumotlarga, elektrobazalardagi moslikka va hujjatlarning aniq tasdiqlanishiga bog'lanmoqda. Bu nimani anglatadi? Bu shuni anglatadiki, davlat organlaridagi ma'lumotlar bir-biri bilan solishtiriladi. Masalan, pasport ma'lumotlari, yashash manzili, ish staji, sug'urta badallari, ish haqi, bank hisob raqami, nogironlik bo'yicha tibbiy ma'lumot, boquvchisini yo'qotganlik holati, chet elga chiqish yoki doimiy yashash bo'yicha ma'lumotlar tekshirilishi mumkin. Bundan maqsad pensionerni qiynash emas. Maqsad pensiya to'lovlari aniq odamga aniq asos bilan to'g'ri miqdorda yetib borishni ta'minlash. Lekin amalda bir haqiqat bor. Tizim yangilanganda, ma'lumotlar tozalanayotganda va tekshiruv kuchayganda avvalo hujjatida kamchiligi bor odamlar qiynaladi. Shuning uchun men bugun sizlarga oldindan tayyorlanish kerak bo'lgan nuqtalarni birma-bir aytaman. 2026 yil 11-iyul sanasi atrofida pensionerlar uchun eng muhim masala shuki, pensiya olish, davom ettirish, qayta hisoblatish yoki imtiyozlardan foydalanishda shaxsiy ma'lumotlar, staj va to'lov ma'lumotlari tartibli bo'lishi kerak. Odamlar ko'pincha shunday o'ylaydi. Men pensiyamni olayapman. Demak, mendan boshqa hech narsa talab qilinmaydi. Lekin bu har doim ham to'g'ri emas. Agar tizimda sizning ma'lumotingiz eskicha bo'lsa, familiyangiz o'zgargan bo'lsa, pasportingiz yangilangan bo'lsa, bank kartangiz muddati tugagan bo'lsa yoki yashash manzilingiz boshqa joyga ko'chgan bo'lsa, pensiya to'lov vaqtincha ushlanishi yoki qayta aniqlashtirish talab qilinishi mumkin. Masalan, birinchi oddiy holatni olaylik. Nafaqadagi fuqaro olimtaki yoshda. U bir necha yil oldin eski pasportini ID karta yoki yangi pasportga almashtirgan. Lekin pensiya bo'limidagi ma'lumotlarda eski hujjat seriyasi qolgan. Bankda esa yangi hujjat bilan karta ochilgan. Agar bazalar solishtirilganda farq chiqsa, mutaxassis fuqaroning shaxsini aniqlashtirishni so'rashi mumkin. Bu pensiya butunlay bekor qilinadi degani emas. Lekin vaqtida borib ma'lumotni yangilamasa to'lov kechikishi mumkin. Ikkinchi misol. Ayol kishi turmushga chiqqanida familiyasini o'zgartirgan, keyin mehnat daftarchasida eski familiya bilan ish staji qolgan. Pensiyaga chiqqanda nikoh guvohnomasi asosida bu bog'langan. Lekin elektron tizimga barcha ma'lumotlar to'liq tushmagan bo'lsa, kelajakda qayta hisoblash yoki qo'shimcha stajni tan oldirishda hujjat talab qilinadi. Shuning uchun familiya o'zgargan bo'lsa, nikoh guvohnomasi, ajrim bo'lsa, ajrim haqidagi hujjat, ism yoki familiya o'zgargan bo'lsa, tegishli IXDYO ma'lumotlari tayyor bo'lishi kerak. Uchinchi misol.
erkak kishi 1993 yildan 2000 yilgacha zavodda ishlagan. Zavod keyin yopilgan. Mehnat daftarchasida yozuv bor, lekin muhr xira, korxona nomi to'liq o'qilmaydi. Pensiya tayinlanganda bu davrning bir qismi hisobga olingan, bir qismi baxtli qolgan bo'lishi mumkin. Agar odam hozir pensiyasini qayta hisoblatmoqchi bo'lsa, arifdan ishga qabul qilish va ishdan bo'shash haqidagi buyruqlar nusxasi yoki ish haqi ma'lumotnomasi kerak bo'ladi. Hujjatni oldindan izlamagan odam esa navbatda turadi. Arxiv javobini kutadi. Ba'zan o'ylar ketadi. Men birinchi navbatda hozir pensiya olayotgan. Lekin hujjatlarda o'zgarish bo'lgan. Pensionerlarga e'tibor berishni maslahat beraman. Pasport almashtirganlar, familiyasi o'zgarganlar, boshqa tumanga yoki viloyatga ko'chganlar, bank kartasini yangilaganlar. Nogironlik guruhi bo'yicha qayta ko'rikdan o'tadiganlar, o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan oilalar alohida ehtiyotkor bo'lishi kerak. Ikkinchi guruh 2026 yilga kelib pensiyaga chiqishga yaqinlashayotganlar. Masalan, erkak kishi pensiya yoshiga 6 oy yoki 1 yil qolgan bo'lsa, men unga bugundan mehnat stajini tekshirtirishni maslahat beraman. Ayol kishi ham xuddi shunday. Chunki pensiya yoshiga yetgan kuni bo'lib, keyin hujjat yig'ishni boshlash eng katta xato. Odam o'sha paytda daromadsiz qolishi, hujjat izlab yurishi, arxiv javobini kutishi mumkin. Tayyor odam esa arizasini beradi. Hujjatlar mos bo'lsa, jarayon ancha tezroq ketadi. Uchinchi guruh norasmiy ishlagan yoki ish joylari ko'p almashgan fuqarolar. Masalan, bir odam 5 yil kolxozda, 30 yil kichik korxonada, 2 yil bozorda yollanma ishchi bo'lib, yana 10 yil xususiy firmada ishlagan. Agar hamma davr rasmiy hujjat bilan tasdiqlanmagan bo'lsa, pensiya staji hisobida muammo chiqadi. Shuning uchun men doim aytaman, faqat og'zaki men ishlaganman degan gap yetarli emas. Ishlagan davr hujjat bilan, mehnat daftarchasi bilan, arxiv ma'lumoti bilan, soliq yoki sug'urta to'lovlari bilan tasdiqlanishi kerak. 4-guruh chet elda bo'lgan yoki chet elda ishlagan fuqarolar. Agar odam uzoq vaqt boshqa davlatda yashagan, keyin qaytib kelgan bo'lsa, pensiya masalasida rezidentlik, doimiy yashash joyi, to'lov manbai va xalqaro kelishuvlar bo'yicha paydo bo'lishi mumkin. Bu hamma uchun bir xil hal bo'ladigan masala emas. Qaysi davlatda ishlagan, u yerda rasmiy badal to'langanmi? O'zbekiston bilan kelishuv bormi? Hujjatlar tarjima va tasdiqdan o'tganmi? Mana shular muhim. Agar sizning pasport ma'lumotlaringiz yangilangan, bank kartangiz faol, pensiyangiz muntazam tushib turgan, yashash manzilingiz to'g'ri, nogironlik yoki boshqa imtiyoz hujjatlaringiz muddati o'tmagan, mehnat stajingiz oldin to'liq tan olingan bo'lsa, ortiqcha vahimaga tushish shart emas. Lekin xotirjam bo'lish boshqa, e'tiborsiz bo'lish boshqa. Men xotirjam odamlarga ham kamida bir marta pensiya ma'lumotlarini tekshirtirib qo'yishni maslahat beraman. Masalan, pensioner har oy 1.200.000 so'm pensiya olayotgan bo'lishi mumkin. To'lov muntazam tushadi. Lekin uning bank kartasi muddati 2026 yil iyun oyida tugaydi. U buni bilmaydi. Yo'lda pensiya kelmay qolsa, odam darhol pensiyamni to'xtatishdi deb xavotirga tushadi. Aslida sabab oddiy, karta yangilanmagan. Demak, xavotir olmaslik uchun ham oddiy nazorat kerak. Yana bir misol. Pensioner boshqa farzandining uyiga ko'chib o'tgan, lekin ro'yxatdan o'tish manzilini yangilamagan. Rasmiy xat, chaqiruv yoki aniqlashtirish xabari eski manzilga ketishi mumkin. Odam esa xabarsiz qoladi. Keyin menga hech kim aytmadi deydi. Rasmiy tizimda esa xabar yuborilgan bo'ladi. Shuning uchun manzil masalasi juda muhim. Men endi amaliy tomonga o'taman. Har bir pensioner yoki pensiyaga chiqayotgan odam o'zida quyidagi ma'lumotlar tartibli ekanini tekshirish kerak. Birinchisi, shaxsni tasdiqlovchi hujjat, pasport yoki ID karta amaldagi bo'lishi kerak. Hujjat muddati tugagan, seriya raqami o'zgargan yoki familiya almashgan bo'lsa, tegishli idorada yangilash kerak. Ikkinchisi, pensiya hujjatlari. Pensiya tayinlanganligi bo'yicha qaror, pensiya daftarchasi yoki elektron ma'lumot, avvalgi qayta hisoblashga oid hujjatlar bo'lsa, ularni saqlab qo'ying. Ko'p odam bu eski qog'oz kerak emas deb tashlab yuboradi. Keyin bahsli vaziyatda aynan o'sha hujjat kerak bo'lib qoladi. Uchinchisi, mehnat staji hujjatlari. Mehnat daftarchasi eski buyruqlar, arxiv ma'lumotnomalari, ish haqi haqida ma'lumotlar, harbiy xizmat hujjatlari, bolani parvarishlash davriga oid hujjatlar. O'qish davri agar qonunchilik bo'yicha hisobga olinadigan bo'lsa, tegishli diplom yoki ma'lumotnomalar tartibli bo'lishi kerak. To'rtinchisi, bank ma'lumotlari. Pensiya qaysi bank kartasiga tushadi?
Karta muddati qachon tugaydi? Karta egasi aynan pensionerning o'zimi? Hisob bloklanmaganmi? Bankdagi telefon raqami ishlaydimi? Shularni tekshiring. Ba'zan odam kartani farzandiga berib qo'yadi. SMS boshqa raqamga ketadi. Keyin pul tushgan-tushmaganini bilmaydi. Men bunday holatda pensionerning o'zi nazoratni yo'qotmasligini maslahat beraman. 5-si imtiyozga oid hujjatlar. Nogironlik guruhi boquvchisini yo'qotganlik, urush yoki mehnat faxriysi maqomi, yolg'iz keksalar bo'yicha yordam, kommunal imtiyozlar bo'lsa har birining asosi va muddati tekshirilishi kerak. Ayrim hujjatlar muddatsiz bo'ladi. Ayrimlari esa qayta tasdiqlashni talab qiladi. Keling, bir nechta vaziyatni raqamlar bilan ko'rib chiqamiz. Birinchi holat. Opa 61 yoshda 2026 yilda pensiyaga chiqmoqchi. U 1935 yildan 1932 yilgacha tikuv fabrikasida ishlagan. Keyin 1995 yildan 2010 yilgacha maktabda texnik xodim bo'lgan. 2015 yildan keyin esa rasmiy joyi yo'q. Mehnat daftarchasida tikuv fabrikasi bo'yicha yozuv bor, lekin muhni aniq. Agar u pensiya yoshiga yetgandan keyin arxivga murojaat qilsa, javob 15 kundan 30 kungacha, ba'zan undan ham uzoq kelishi mumkin. Lekin hozirdan arxivdan tasdiq oldirsa, pensiya tayinlashda muammo qolmaydi. Ikkinchi holat, aka 64 yoshda allaqachon pensiya oladi. Unga pensiya miqdori 20 million 701 ming so'm tayinlangan. Keyin u eski ish joyidan yuqori ish haqi bo'yicha ma'lumot topdi. Agar bu ma'lumot qonun bo'yicha pensiya hisobiga ta'sir qiladigan davrga tegishli bo'lsa, u pensiyani qayta hisoblatish uchun ariza berishi mumkin. Lekin arizada pensiyamni oshirib bering deb yozishning o'zi yetarli emas. Qaysi davr, qaysi ish joyi, qaysi hujjat asosida qayta hisoblash so'ralayotgani aniq ko'rsatilishi kerak. Uchinchi holat, bu 72 yoshda. Bank kartasi muddati tugagan. U o'zi bankka bora olmaydi, farzandi borib kelmoqchi. Bunday vaziyatda bank va pensiya organlari ishonchnoma talab qilishi mumkin. Agar bu kasal bo'lsa yoki harakatlanishi qiyin bo'lsa, notarial ishonchnoma ayrim hollarda sayyor xizmatlardan foydalanish masalasini oldindan aniqlashtirish kerak. Eng yomon yo'l kartani birovga berib yuborish, PIN kodni aytish va keyin pul bo'yicha nizoga tushish. 4-holat. Boquvchisini yo'qotgan oila farzand uchun pensiya oladi. Farzand o'qimdagi yoshga to'ladi, lekin kunduzgi ta'limda o'qishini davom ettiradi. Bunday vaziyatda o'qish joyidan ma'lumotnoma o'z vaqtida taqdim etilmasa, to'lov to'xtashi mumkin. Oila bola hali o'qiyapti-ku deb o'ylaydi, lekin tizimga rasmiy ma'lumot kerak bo'ladi. Demak, har o'quv yilida ma'lumotnoma masalasi oldindan hal qilinishi zarur. Endi ko'pchilik e'tibor bermaydigan nozik joylarni aytaman. Birinchi nozik masala, hamma hujjat ham avtomatik topilmaydi. Elektron tizimlar rivojlanayotgan bo'lsa ham eski yillardagi ma'lumotlar, ayniqsa 1990-yillar va undan oldingi davrlar har doim ham bazada tayyor turmaydi. Shuning uchun hammasi kompyuterda bor deb o'ylash xato. Kompyuterda bo'lmagan narsani hujjat bilan isbotlashga to'g'ri keladi. Ikkinchi nozik masala, mehnat daftarchasidagi xato yozuv. Sana bitta raqamga adashib yozilgan bo'lsa ham muammo bo'lishi mumkin. Masalan, ishga kirgan sana 1938 yil 1 mart, ishdan chiqqan sana 1997 yil 20 dekabr deb xato yozilgan bo'lsa, bu mantiqan noto'g'ri. Bunday yozuvni mutaxassis darhol aniqlaydi. Uni tuzatish uchun eski korxona, voris tashkilot yoki arxiv ma'lumoti kerak bo'ladi. Uchinchi nozik masala, bir odam nomida bir nechta yozilish shakli. Masalan, pasportda Abdullayev yozilgan, mehnat daftarchasida Abdullayev A, arxivda Abdullayev yoki otasining ismi boshqacha ko'rsatilgan. Bunday holatda mutaxassis bu bir odam ekanini tasdiqlovchi hujjat so'rashi mumkin. Ayniqsa eski hujjatlarda lotin va kiril yozuvlari aralash bo'lgani uchun bu juda ko'p uchraydi. 4-nozik masala. Vaqtincha boshqa joyda yashash. Pensioner doimiy ro'yxatda bir tumanda, amalda boshqa viloyatda yashashi mumkin. To'lovni olishda muammo bo'lmasligi mumkin, lekin rasmiy murojaatlar, tibbiy ko'rik, ijtimoiy yordam, mahalla ma'lumotlari kerak bo'lganda yashash manzili muhim bo'ladi. Shuning uchun qayerda yashayotganingiz va qayerda ro'yxatda turganingizni adashtirmang. 5-nozik masala. Pensiyani qayta hisoblash har doim ham o'sish degani emas. Men buni ochiq aytaman. Ba'zi odamlar har qanday hujjat topsam pensiyam oshadi deb o'ylaydi. Aslida qayta hisoblash qonundagi aniq mezonlarga bog'liq. Qo'shimcha staj tan olinsa yoki ish haqi ma'lumotlari hisobga olinsa pensiya oshishi mumkin.
Lekin hujjat pensiya hisobiga ta'sir qilmaydigan davrga tegishli bo'lsa, natija o'zgarmasligi ham mumkin. Shuning uchun avval mutaxassis bilan maslahatlashish kerak. Eng katta xato hujjatni oxirgi kunga qoldirish. Agar siz 2026 yil iyul oyida biror talab kuchayishni kutayotgan bo'lsangiz, iyulda yugurishni boshlamang. Hozirdan pasportni, bank kartani, mehnat daftarchasini, arxiv ma'lumotlarini, imtiyoz hujjatlarini tekshiring. Ikkinchi xato og'zaki gapga ishonish. Kimdir menga falonchi shunday dedi deydi. Pensiya masalasida og'zaki gap emas, yozma javob va rasmiy hujjat muhim. Agar siz murojaat qilsangiz, arizangiz ro'yxatdan o'tganini, murojaat raqamini, qabul qilingan sanani saqlang. Javobni ham yozma yoki elektron shaklda oling. Uchinchi xato, hujjatlarning asl nusxasini ehtiyotsiz berib yuborish. Asl hujjatni faqat rasmiy idorada ko'rsatish kerak. Nusxa kerak bo'lsa nusxasini bering. Hech qachon begona odamga pasport, karta, PIN kod, SMS kod, elektron imzo parolini bermang. Pensiya bahonasida firibgarlik qiladiganlar ham uchrab turadi. 4-xato, men savodsizman. O'zim tushunmayman deb butun ishni boshqalarga topshirib qo'yish. Yordam olish mumkin albatta. Farzand, nabira, mahalla xodimi yurist yordam berishi mumkin. Lekin pensionerning o'zi ham asosiy narsani bilish kerak. Qancha pensiya oladi, qaysi kartaga tushadi, qaysi hujjatlar bor, qaysi masala bo'yicha ariza berilgan. Endi men aniq reja beraman. Birinchi qadam, shaxsiy hujjatlaringizni tekshiring. Pasport yoki ID karta muddati, familiya, ism, otasining ismi, tug'ilgan sana, yashash manzili to'g'ri ekanini ko'ring. Agar xato bo'lsa, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limiga yoki tegishli davlat xizmatlari markaziga murojaat qiling. Ikkinchi qadam, pensiya bo'yicha ma'lumotlaringizni aniqlang. Yashash joyingizdagi pensiya bo'limiga yoki vakolatli ijtimoiy himoya organiga murojaat qilib, pensiya turi miqdori hisoblangan staj. Asosiy hujjatlar bazada qanday ko'rinayotganini so'rang. Agar elektron xizmatlar orqali ko'rish imkoniyati bo'lsa, farzandingiz yoki ishonchli yaqiningiz yordamida tekshirib ko'ring. 3-qadam, mehnat daftarchasini varaqlab chiqing. Har bir ish joyi bo'yicha ishga kirgan sana, ishdan chiqqan sana, buyruq raqami, muhr, imzo bor yo'qligini ko'ring. Agar qaysidir joy noaniq bo'lsa, o'sha korxona mavjudmi? Voris tashkilot bormi? Arxiv qayerda ekanini aniqlang. Arxivga murojaatda aniq yozing, falon yildan falon yilgacha ishlaganim, ishga qabul qilish va ishdan bo'shatish buyruqlari, ish haqi ma'lumotlari kerak. 4-qadam. Bank masalasini tartibga soling. Kartangiz muddati qachon tugashini ko'ring. Telefon raqamingiz bankda to'g'rilanganmi? SMS xabarnoma ishlaydimi? Karta bloklanmaganmi? Shularni tekshiring. Agar karta muddati 2026 yilga yaqin tugasa, oldindan bankka borib yangilang. 5-qadam. Imtiyoz va qo'shimcha to'lov hujjatlari ajrating. Nogironlik bo'yicha hujjatingiz bo'lsa, muddatsizmi yoki qayta ko'rik kerakmi? Bilib oling. O'quvchisini yo'qotganlik pensiyasida farzand o'qiyotgan bo'lsa, o'qish joyidan ma'lumotnoma qachon olinishi kerakligini yozib qo'ying, yolg'iz keksalar. Parvarishga muhtojlar yoki boshqa ijtimoiy yordam oluvchilar mahalla va ijtimoiy xodim bilan aloqani uzmasin. 6-qadam. Barcha hujjatlarning nusxasini alohida papkaga joylang. Pasport nusxasi, pensiya hujjatlari, mehnat daftarchasi nusxasi, arxiv javoblari, nikoh yoki familiya o'zgarishi haqidagi hujjatlar, bank rekvizitlari, tibbiy xulosalar alohida tursin. Farzandlaringiz ham bu papka qayerda ekanini bilsin. Lekin bank PIN kodi va SMS kodlar hech qachon papkaga yozib qo'yilmasin. Agar siz pensiyani qayta hisoblatmoqchi bo'lsangiz, ariza aniq bo'lishi kerak. Men murojaatda quyidagi mazmun bo'lishini tavsiya qilaman. Shaxsiy ma'lumotlaringiz, pensiya turi, qaysi masala bo'yicha murojaat qilayotganingiz, qaysi davr yoki hujjat asosida tekshiruv so'rayotganingiz, ilova qilinayotgan hujjatlar ro'yxati va aloqa raqamingiz. Masalan, mening 1994 yildan 2000 yilgacha falon korxonada ishlagan davrimni pensiya stajiga kiritish masalasini ko'rib chiqishingizni so'rayman. Ilova sifati arxiv ma'lumotnomasi, mehnat daftarchasi nusxasi va shaxsni tasdiqlovchi nusxasi taqdim etilmoqda. Agar pensiya to'lovi kelmay qolgan bo'lsa, arizada hissiyot bilan emas, fakt bilan yozing. Falon oy uchun pensiya to'lovi bank kartamga kelib tushmadi. Sababini aniqlab to'lov holati bo'yicha yozma ma'lumot berishingizni so'rayman. Shunda idora aniq savolga aniq javob beradi. Agar bank kartasi o'zgargan bo'lsa, yangi bank rekvizitlarini rasmiy taqdim etish kerak. Pensiya to'lovlarimni
yangi bank kartamga yo'naltirishni so'rayman deb yoziladi va bank ma'lumoti ilova qilinadi. Bu ishni telefon orqali aytib qo'yish bilan hal bo'lmasligi mumkin. Chunki to'lov yo'nalishi rasmiy ma'lumot asosida o'zgaradi. Men pensionerlarning farzandlariga ham alohida murojaat qilaman. Ota-onangiz pensiya oladigan bo'lsa, ularning hujjatlarini tartibga solishda yordam bering. Lekin yordam degani ularning nomidan hamma narsani yashirin qilish emas. Ota-onangizga tushuntiring. Qaysi karta, qaysi hujjat, qaysi idora, qaysi ariza. Keksalar ko'pincha rasmiy gaplardan cho'chiydi. Siz ularga oddiy tilda tushuntirsangiz, ular o'zlarini ancha xotirjam his qiladi. Bir hafta vaqt ajrating va hujjat papkasini tuzing. Pasport muddati, bank kartasi muddati, pensiya miqdori, tibbiy hujjatlar, arxiv hujjatlari, mahalla bilan bog'liq ma'lumotlarni tekshiring. Agar ota-onangiz yolg'iz yashasa, rasmiy xatlar keladigan manzilni nazorat qiling. Telefon raqami ishlamay qolsa, idoralar bog'lana olmaydi. Oddiy telefon raqamini yangilash ham katta muammoning oldini oladi. Eng muhim ogohlantirish: pensioner nomidan kredit. Karta yoki elektron xizmat ochishda ehtiyot bo'ling. Ota-onangiz roziliksiz ularning ma'lumotlaridan foydalanmang. Pensiya kartasi oilaviy umumiy karta emas, bu pensionerning shaxsiy mablag'i. Bu masalada oilada ham ochiqlik bo'lishi kerak. Azizlar, 2026 yil 11 iyuldan pensionerlar uchun yangi talablar deganda eng avvalo hujjatlarning to'g'riligi, ma'lumotlarning mosligi, bank va shaxsiy ma'lumotlarning yangiligi. Staj va imtiyoz asoslarining tasdiqlanganligi tushunilishi kerak. Kimning hujjati tartibli bo'lsa, u ortiqcha sarson bo'lmaydi. Kim oxirgi kungacha kutsa, oddiy bir muhr. Bitta sana yoki bitta ma'lumotnoma sabab vaqt yo'qotishi mumkin. Men sizlarga maslahat beraman. Bugundan boshlang. Pasportni tekshiring, kartani tekshiring, mehnat daftarchasini tekshiring. Arxivga kerak bo'lsa murojaat qiling. Pensiya bo'limidan ma'lumot oling. Hamma hujjatni bitta papkaga yig'ing. Bu ish bir kun yoki bir hafta vaqt olishi mumkin. Lekin keyinchalik oylar davomida yugurishdan saqlaydi. Agar siz pensioner bo'lsangiz yoki oilangizda pensioner bo'lsa, kommentariyada yozing. Sizda eng katta muammo qaysi masalada chiqyapti? Stajdami, bank kartasidami, hujjatdami yoki pensiya miqdorini qayta hisoblashdami? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu ma'lumotni bugun bilgan odam ertaga o'z haqqini ancha oson himoya qiladi.